Sporcular, tekslan, roslan, dikkat merkezge. Assalamu alaikum, hurmatli tashkiliy qo'mita. Bugün uyushmagan yoshlar o'rtasida Denov tuman hokimi kubogi uchun futbol bo'yicha Denov ochiq birinchiligi uchun yoshlar saf tortishdi. Ochilish marosimiga tayyor holatda. Raport beruvchi Denov tuman sport maktabi direktori Rahimov Baxtiyor Hamidjonovich. Ushbu musobaqaning ochib berish uchun so'z Denov tuman hokimi Abrorov Ilhom Ibragimovichga. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz yoshlar, futbol ixlosmandlari. Bugun mana uyushmagan yoshlar o'rtasida boshlash arafasida turgan tuman hokimi klubida sizlarni ishtirok etayotganliklaringizdan mamnunman. Va sizlarni mana shunday bugun kunda sportni, futbol turini tanlab, mana shu futbol turi orqali o'zingizni turmush tarzingizni, ya'ni sog'lom turmush tarzingizga kerakli bo'lgan sport musobaqasini tatbiq etilishi ham bu juda katta an'ana bir tadbir. Mana shunday sharoitlarda, mana shunday tadbirlarni tashkil etishda bugun hurmatli yurtboshimiz tomonidan yoshlarga juda katta e'tibor berilyapti. Bu nainki ijtimoiy sohalardagi barcha sport turlarida, barcha sohalarda yoshlar uchun juda katta imkoniyat, sharoitlar yaratib berilyaptiki, mana shuni misolida bugun yoshlarni sportga jalb qilish, uyushmagan yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, mana shu orqali bularni sog'lom turmush tarziga yo'naltirishga juda katta imkoniyat, sharoitlar yaratilgan. Shu nuqtai nazardan bugun Denov tumani futbolchilari, yoshlari va futbol ixlosmandlari mana shunday katta tadbirni boshlashdan oldin sizlarga omad tilagan holda har birlaringizni juda katta ma'rifatlarga erishishlaringizga. Kerak bo'lsa O'zbekiston bayrog'ini jahonga ko'tarib O'zbekiston futbolini ko'kka ko'tarib rivojlantirishga hissalaringizni qo'shishga men sizlarga zafer tilayman. Shu fursatdan foydalanib mana shu tadbirni, mana shu musobaqani tashkil etgan tashkiliy guruhga, tashkiliy qo'mitaga, qolaversa barcha homiylarga, ya'ni Artel kompaniyasi va boshqa homiylarga o'zim minnatdorchiligimni bildirgan holda albatta mana shu tadbirni yuqori saviyada o'tishiga. Qolaversa bu tadbir birinchi kun ham emas va keyingisi ham emas. Albatta bu har bir mahallada, har bir ko'chada, har bir uyushmagan yoshlarimizni, barcha yoshlarimizni jalb qilgan holda tashkil etiladi. Albatta buni zamirida juda katta ma'no bor, mazmun bor. Mana shu nuqtai nazardan hammalaringizga zafar, omad tilagan holda bugungi tuman hokimi futbol klubiga musobaqasini, demak, ochiq deb e'lon qilaman. Rahmat. Thank you.
Amin.